Assalomu alaykum azizlar, hurmatli TV a'zolari. Toshkent shahridagi zakazlarimiz davom etyapti. Mana vaqtdan abitdan keyin qilib beryapmiz. Inshaalloh shu remont boshlaganmiz. Bir haftalardan keyin to'liq qolni kuni bo'yi ishlayapmiz. Hozir bir ikkita ishlar bor, shuning uchun abitdan keyinga qolyapti ishimiz. Mana hozir ketyapmiz. Inshaalloh o'sha mayda-chuyda chala-chulpa ishlarini qilib chistovoyga o'tib oldik. Xudoga shukur, mana o'sha 65-70 kvadratli ikkita kvartiramiz remont bo'lyapti. Toshkent shahridan bir joydan, ikkovim juda ham yaxshi joy. Ikkovini ham remont qilyapmiz, qashqadaryolik, ya'ni o'zimizni ustozlarimiz, bittasiga o'zimiz tushganmiz. O'sha ko'rsatib boryapmiz. Bittasi neoklassika bo'ladi, bittasi oddiyroq fason bo'ladi. Aboy bo'ladi u ham, o'sha uy egasini talablariga binoan. O'sha kataloglarimiz hovuz variant bo'ldi. Bu 70 kvadratli katta 4-tali xonali kvartiramiz. Bu 3-tali xonamiz esa neoklassika variant bo'ldi. Batafsil ko'rib boraveringlar, o'sha jarayonlarni, ishlarni qanday, nima bo'ladi, usta akalarimiz endi o'rganmoqchi bo'lgan akalarimizni o'sha yoritib boraveramiz. Kuzatib boraveringlar azizlar. Hammaga omad, sog' bo'linglar, biz davom etamiz. Gaz like basıp obuna koyduk. Hava yam jüdeyem zor oynayın 8. May bugün 2024. Udarça hava. Bana orkanızı çemiyon bu bana. Yakınlaştırıp görsün bana. Çemiyon tağı anış. Telefon rakam koyalımız kaç kadar özür kandırır. Samar rakam Bukhara böylece. Zakas olalımız Toshkent şahırdaki özür. İki de 10 patikül 3 kvartiye remontumuz. Ya'ni bizda patologi, aboyi o'sha devor shkaturkasini olib qilib beryapmiz. Narx-navolarini aytib boryapmiz. Kuzatib boringlar, hammaga omad, sog' bo'linglar.